Бабахнуло два раза, взорвалось, падает. Из-за Москвы в Санкт-Петербург погибли 10 человек. Среди пассажиров значился Евгений Пригожин. Tezkor xabar. Wagner xususiy harbiy kompaniyasi rahbari Yevgeniy Prigojin o'tirgan samolyot halokatga uchrab, u qurbon bo'lgani aytilmoqda. Rossiya Yevgeniy Prigojinning o'limini rasman tasdiqladi. Tegishli xabarni Rossiya 24 davlat telekanali e'lon qildi. Hurmatli yurtdoshlar, sizlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Novosibirsk shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga davlat tomonidan qo'yilgan reyslarni sizlarga tavsiya qilamiz. Eng asosiysi ishonchli, sifatli va arzon. Batafsil ma'lumotlarni quyidagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin. Mamlakatning Tver viloyatidagi halokat joyiga yetib kelgan qutqaruvchilar vayronalar ostidan 8 kishining jasadini olib chiqqan. Prigojin o'tirgan samolyot halokatga uchrash sabablari bo'yicha barcha versiyalar, jumladan uchuvchi xatosi, texnik muammolar va tashqi ta'sir ko'rib chiqiladi. Avvalroq halokat oqibatida jami 10 kishi halok bo'lgani ma'lum qilingandi. 7 yo'lovchi va 3 ekipaj a'zosi. Federal havo transporti agentligi zudlik bilan bortda Wagner xususiy harbiy kompaniyasi rahbari Yevgeniy Prigojin bo'lgani haqida xabar berdi. Voqea joyida huquq-tartibot idoralar va favqulodda vaziyatlar vazirligi vakillari ish olib bormoqda. Rossiya matbuotiga ko'ra, Tver viloyati gubernatori Igor Rudini tergovni shaxsan o'zi nazoratga olgan. Kreml hozircha voqea yuzasidan izoh bermadi. Fontanka nashrining yozishicha, samolyotda Prigojinning o'zi, uning o'rinbosari Dmitriy Utkin, Prigojinning operatori Wagner Logistika va Prigojinning qo'riqchilari bo'lish ehtimoli bor. Voqeaning eng qiziq tomoni shundan iboratki, bir necha kun oldin ommaviy axborot vositalari tomonidan qo'zg'olonchi Prigojinning Afrikadan daraga chiqdi degan maqola chop etilgandi. Всё как мы любим. ЧВК Вагнер проводит РПД. Ma'lum qilinishicha, Wagner xususiy harbiy kompaniyasi asoschisi Yevgeniy Prigojin Afrikadan video murojaat yo'llagan edi. Prigojinga tegishli bo'lgan samolyot halokati jahon ommaviy axborot vositalarining birinchi sahifalarida chop etilmoqda.